Joy sotiladi. Assalomu alaykum hammaga. Ellikkala Jasorat degan ekan. Avvalgi odi bir Amrabat bo'ldi dedi. Keyin bir yana bir narsa bo'ldi dedi. Hozir Jasorat ekan. Shab tushuntiramiz ekan endi. Laylakdan o'tib kelaversanglar, teplitsa bor. Teplitsani yonidan o'ngga kirib kelinadi. Ekranda egasini, uy egasi deb yozib qo'yibmiz, telefon nomeri. Uyning egasini nomeri shu. Так, jami yer maydonimiz 70 sotix yer. Ikki dana joy solingan, ikkisi ham sotiladi. Hozir yana birinchisi. Hammasini ko'rsatamiz hozir. Videoni uzmay ikki joyni ham ko'rsatamiz. Jami 70 sotix. Telefon urasalar, so'rashasalar, ikkisi ham sotiladi. Yana bu birinchi uyi, yana bu yeri oqar suv yeb turibdi, suv, gaz, hamma narsa bor. Yana bu ikkinchisi. Ana ikkinchisi. Hozir buni tushirib bo'lamiz. Da shona qarab ketamiz. Shu yo'l bilan ikkinchiga boriladi. Uy, hamma yerlar shu ikki joyniki, hammasi sotiladi shu. Yana oqar suv yeb turibdi. Yana yeri. Yana bu uyi. Uy egasi deb telefon nomeri yozilib turibdi. Uyning egasining nomeri shu. Puli necha dedik buni? Puli necha aytadi dedik buni? 30 ming bu. Buni puli 30 ming. Uyni bu org'isi yashalib turibdi. Bunda hech kim yashamaydi hozircha. Ish taxlanib turibdi yana. Poli ishlanib, ishlari qurilib. Bu 30 ming dollar. Nishatib bo'linadi, nechik bo'ladi, u yoqini telefon turib egasi bilan so'zlashaverasizlar. Yani montajlar ishlangan, toklar o'sib turibdi, samosval qurilgan, poli ishlangan. Bu 30 ming dollarligi org'i yashab turgandan ko'rsatamiz hozir. Org'ida o'zlari yashab turibdi. Mana hali ko'chib kelmaganlar, yana remontlab taxlab qo'yibdilar. Bir yere qiziqadigan, mol boqaman, yer ekaman deb qiziqadigan odam olsa bormi? Bir hazatib yashaydi bu yerda. Oqar suvi yeb turibdi, gazidan muammo yo'q. Yer katta. Ish qilib zo'r. Shu yerda tanishtirdik yana. Ağaçları montajlar ishlab turibdi, loydan solingan. Pechlar ham qurilib bergan har ehtimolga qarshi. Ertaga garantiya yo'q-ku, gaz mabodo bo'lmagan taqdirda tirs odam tashiysiz yonadi. Gaz bor lekin qayta-qayta so'radim, gaz bor. Bundan chiqamiz ekan, xonalari ishini bu yoqdan sirtqa chiqib ketadigan eshik ham bor. Hozir endi ilavering, bu yerga ketamiz. Bu yoqdan chiqadi eshik yana. Endi hozir endi bu joyga ketamiz. Bu katta yo'l yana, mashina o'tadigan katta yo'l. Buni bu yerdan keriladi. Xohlasangiz bu yerdan ham yo'l qo'yib bilasiz, hammasi o'zingiz xohlasangiz bu yerdan yo'l qo'yasiz. Hozir yana shunday boramiz, endi o'sha yerga boramiz. Ikkinchi joy shu, hammasi yer shularniki shu. Shundan buni puli 30 ming dollar. Hozir videoni uzmaymiz. Izina davom etadi. Endi orqa taraflari yer yana. Hozir endi ikkinchi uyni ko'rsatamiz и uni bahosini aytamiz. Oqar suv bor ekan. Katta yo'l. Yana bu uyini. Shu yo'lni bo'yinda. Yana bu yop. Речка. Ha, shu yerda suv o'tgan shunday. Yana bu daraklar ham bizlarga qarashli deydi. Shuni yo'lni bo'yinda deydi. Yana bu hamma daraklar ham bizaniki deydi. U знак bor-ku deydi. Yana знак. Shu знак ning yonidagi daraklar ham bizaniki deydi. Xo'p, bu ikkinchi uyimiz endi. Ha, bunda yashab turibdilar yana shu atroflari shu yana shu 70 sotixni hammasi ichiga kiradi. Endi kirib keladigan yo'l yana. Ana hozir ko'rsatgan uyimiz bu yoqda, bu yerda garaj qurib qo'yibdilar. Bu uyda yashab turibdi ekanlar o'zlari ikkisini ham. Orasi 2-3 yillikda, yilini aytib yodimdan chiqdi уже. Toza solingan uylar endi, bir avval eski joy emas. Yana binasi tushirgan uyimiz. Hoppa. Manaki. Hamma yeri meva bilan o'ralgan. Yana uyning ko'rinishi. Bu 40 ming bu. Bu uyda уже yashab turibdilar, gaz, свет hamma narsasi o'tib turibdi. Hamma narsa ishlab turibdi. Buni 40 ming dollar aytdi. Orqani 30 ming dollar aytdi. Telefon urasalar, uy egasi deb yozib turibdi. Kimga nomi kerak bo'lsa, kimga qaysi kerak bo'lsa, kim qanaqa qilib kelishadi, hammasini telefon nomerlar orqali gaplashasalar. Orqa taraflari yonida ham yeri bor. Kirgandan shunday hol kutib oladi bizani. Uydagilar o'tirib bir ovqatlanadigan yer ekan. Bu yoqda bir xona. Спальный deymizmi endi. Har kim o'ziniga moslashtirib oladi. Bu yoqda bir zal. Shunday. Bu 40 ming dollar deb turibdi buni. Ostan kelishaverasizlar, telefon aytib turib. Xohlasanglar, hammasini olasizlar, ish qilib ko'rasizlar. Xohlasanglar, bo'lib-bo'lib. Bu yerda bir xona. Endi o'zi koridorga yetgan, bu yerda uydagilar bor ekan hozir. Oshxona. Oshxonadan mana dusha o'tamiz и şimdi кладовка kutib oladi bizlarni. Bu yoqdan orqa tarafga chiqib ketadi eshik. Bu yoqdan ham chiqsa bo'ladi, bu yoqdan yana bir xonasi bor ekan. Shunday videorolik bo'ldi. Kim kerak bo'lsa, uyni egasini telefon qilib turib kelishaverasizlar.